Samarqandning yuragida joylashgan Asl Nafis chinni buyumlar korxonasi sizni sifat uyg'unligi bilan yaratilgan mahsulotlari bilan tanishtiradi. Biz O'zbekistonda chinni ishlab chiqarish bo'yicha yetakchilardanmiz va siz bizning korxonamizdan xohlagan turdagi chinnilarni topishingiz mumkin. Bizning assortimentimizda choy ichish marosimlarini bezaydigan ajoyib choynaklar to'plami, qahva ixlosmandlari uchun nafis qahva naborlari, 62 ta predmetdan iborat mehmon ko'nglini oladigan hashamatli servis naborlari, qo'lda chizilgan, ko'rkni yanada oshiruvchi noyob ko'zalar va naqshli buyumlar. Siz xohlagan dizaynda yaratiladigan vazalar ayni tug'ilgan kun sovg'asi uchun topilmas tanlov. Bizning mahsulotlar uy sharoiti uchun, kafe va restoranlar uchun, sovg'a uchun va hattoki ijara uchun ham ayni muddao. Asl Nafis: har bir uyga nafislik ulashamiz, har bir dasturxonga san'at olib kiramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.